Bilasiz mi bu savol menden en ko'p so'raladigan savol bo'lsa kerak. Hamma o'quvchilarim, tanishlarim Amerikada tekinga o'qisam bo'ladimi deb so'rashadi-da. Amerikada tekinga o'qish bo'ladi. Amerikada 100% grantlar to'lib yotibdi. Odatda konsaltinglarga borganingizda sizga aytishgan mana 50%, 40% grantlar olib beramiz deb. Lekin aslida Amerikada 100% tekinga o'qisangiz bo'ladi. Men ham eslaymanda, litseyda o'qib yurgan paytlarim, ikkinchi kursligimda konsaltinglarga ko'p borganman. Ko'p bilan aytishganki 50% ola olasan deyishgan. Ya'ni 100% yo'q deganda gap qilishgan. Shu bilan men ularga ishonib Amerika harakatini to'xtatib qo'yganman. Boshqa davlatlarga harakat qilganman. Misol uchun Rossiya, Koreyaga universitetlarga harakat qilib yurganman. Keyin bir kun shu atrofimdagi o'rtoqlarimni, ya'ni kuchaytirishni boshlaganman. Ya'ni kuchli bolalar bilan o'rtoq bo'lish boshlaganman. Ya'ni networkni oshirishni boshlaganman. O'zingiz bilan tanish bilish bu bilim degani. O'sha oshirish boshlaganimdan keyin menda ancha kuchli bo'lgan bolalardan shuni bilib qolganmanki, Amerikada 100% grant olish iloji bor ekan. Ya'ni bizga ham bemalol. Ularni juda ko'p tanishlari olgan ekan. Misol uchun qo'shni davlatlar, Qozog'istonda juda ko'p bola olishgan ekan. O'zbekistonda ham olgan bolalar ko'p bo'lgan ekan. Biz buni prosta bilmaganmiz. Ya'ni tanishlarimizni kuchli bo'lmagan ular. O'sha networkingizni oshirganingiz sari kuchli bolalar topasiz, shunaqa narsalarni tezroq bilasiz. Ya'ni mana o'sha o'rtoqlarimni kasbasini oshirganimdan keyin Amerikada grant borligini bilib qoldim, tayyorlanishni boshladim shunga keyin. Topshirdik, kirdik, mana hozir studentlarim ham kirishgan, 100% grantli kirib, uje o'qishni boshladi, hatto xolasa kuzda. Ko'p bolalar eshitganman, Amerikada tekinga o'qish iloji yo'q deb o'ylashadi. Buni sabablaridan bittasi atrofingizda muhit, ya'ni qo'shnilaringiz, qarindoshlaringiz, o'rtoqlaringiz bu narsani bilishmaydi. Ya'ni tasavvur qiling, Amerikada o'qish qimmat-ku, yiliga 50 ming, 40 ming turadi o'tdi. Endi agar siz tekinga o'qishsa, sizga demak 150 ming, 160 ming, 200 ming dollar ketyapti. Ya'ni bu sizga sog'liq berishadi. Senga kim 200 ming dollar Amerikada berib qo'yadi? Shunda takkiga deyishadi. Shu savol sababli odamlar yo'q deb o'ylashadi. Lekin aslida kuchli bo'lsangiz, imtihonlardan, SAT imtihonlaridan, xalqaro til imtihonlarini topshirib, olimpiadalarga qatnashib, maktabingizda yaxshi baholarga bitirsangiz, esselar zo'r yozib topshirsangiz, aynan siz o'sha 200 ming dollarga loyiq odamligingizni isbotlab bersangiz, sizga bemalol beradi. Butun dunyo bo'ylab bola topshirishyapti, shunaqa grantlarni olishyapti. Men o'zimni 300 ming dollarlab grant yutgan o'rtoqlarim bor. 200 mingdan oshib yutgan bitta universitetdan studentlarim bor, misol uchun-da. Agar shu bola isbotlab berishgan, mana shuncha pulga loyiqligini, mana berishdi grantni. Agar siz ham isbotlab bersangiz, bemalol olasiz shu narsani. Lekin bu ish oson emas, qattiq ishlash kerak buni ustida. Lekin loyiq narsani o'zi yo'q.